Bir odamda axloq bo'lishi uchun uningda hayo bo'lishi kerak. Chunki hayo axloqning manbasi. Odam hayo orqali insonlik darajasiga o'rlaydi, hayosizlik bilan hayvonlik darajasiga tushadi. Bizde şermi hayat tilg'ilinsa darhol kallamizga ayollar keladi. Shundaqla ko'p hollarda sharmiy hayot tarbiyamiz ayollarga qaratilgan bo'ladi. Ammo hadisda payg'ambar alayhissalomning cho'mpaydilik qizdimi hayolik ekanligi bayon qilingan. Qur'on Karimdami oldi bilan erlarni ayollarga tikilib qaramaslikqa, uningdan keyin ayollarni erlarga tikilib qaramaslikqa buyurgan. Demak bu bizning jamiyatimizda biz tushunib olgan hayot tushunchasi bilan Qur'on hadisdagi hayot tushunchasi o'rtasida farq borligini bildiradi. Hayo imonning bir parchasi, shundaqla yana bir yuzi. Payg'ambar alayhissalom hayo imonning yana bir jufti. Agar bir jufti yo'qolsa, yana bir juftim yo'qaydi degan. Har doim ko'rib turadigan Allohdan hayo qilish kishilardan, insonlardan hayo qilishning manbasi. Allohdan hayo qilmagan odam insonlardan hayo qilmaydi. Shundaqla hayo islom dinining simovollik axloqi. Payg'ambar alayhissalom har qanday dinning axloqi bor. Islom dinining axloqi hayo degan.